Javrashingni bas qil xotin, bug'doy top obkedib o'tin, fig'oningdan chiqarib dutun, men Rossiyaga ketib qolaman. Bekor qo'yma dalalaringni, zoriqtirma bolalaringni, eshitmasdan nolalaringni, men Rossiyaga ketib qolaman. Qo'radagi qo'y ham seniki, shipirlangan uy ham seniki, ustimdagi kiyim meniki, men Rossiyaga ketib qolaman. Bir yil o'tdi, 2 yil o'tdi, Kashmir xotinlar erini sog'inib xat yozyapti. Kechirgaysiz meni adasi, har bandaning bo'lar xatosi, ayollarning menman bittasi, Rossiyaga ketmang dadasi. Bolalarni qanday boqaman, qanday qilsam sizga yoqaman, oldingizda suv bo'p oqaman, Rossiyaga ketmang dadasi. Och qolsangiz sho'rva qilayin, nozi ne'mat tirfa qilayin, sovqatsangiz o'zim ko'rpa bo'layin, Rossiyaga ketmang dadasi. Sizsiz uyni axir netaman, qo'radagi qo'yni netaman, izingizdan izlab ketaman, Rossiyaga ketmang dadasi.